Bismillahirrohmanirrohim. Olamlarning Robbi Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Rasulimiz, Mavloyimiz, Xotamul Anbiyo Muhammad sallallohu alayhi va sallamga, u zotning ahli baytlariga, ashob-i ikromlariga va qiyomat kuniga qadar ularga yaxshilik ergashganlarga durud va salovatlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Muhtaram birodarlar, og'a-inilar, opa-singillar. Sizlarni Qur'on nozil bo'lgan oy muborak Ramazoni sharif kirib kelishi munosabati bilan tabriklashga ijozat bergaysiz. Ma'lumki, hozirda butun islom olami mohi sharif Ramazonni munosib kutib olishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Alloh subhanahu va taolo bu oyni unga yuzlanishimiz, shukrini ado qilishimiz, o'zining roziligi uchun kunduzlari roza tutib, kechalari qoyim bo'lishimiz uchun ato etgan. Fursatdan foydalanib, so'nggi paytda o'zligiga qaytib, diniy qadriyatlari tiklanayotgan, mustaqil O'zbekistonda olib borilayotgan ulkan tarixiy islohotlar haqida alohida to'xtalib o'tmoqchiman. أيام نهوضا واضحا وإن الله سبحانه وتعالى أيد الله سبحانه وتعالى bu diyorni avval ham hozir ham ko'p ne'matlar bilan siylagan va siylamoqda. Jumladan kuni kecha bu yurtda Allohning kalomi mushafi sharifning chop qilinishi ilk bor keng ko'lamda Qur'on musobaqasining o'tkazilishi fikrimizning yorqin dalilidir. Ushbu musobaqaning bevosita davlat rahbariyati tomonidan tashkil qilinib, g'oliblarga davlat mukofotlari berilganini eshitib, benihoya mamnun bo'ldik. تقوم بنشر الاسلام رسالة القرآن الكريم الى جميع الناس وهذا امر bunday xushxabarlar qalbimizga surur, ko'zimizga quvonch bag'ishladi. Wa inni arju Alloh subhanahu va taala an yakuna hadha dafi'an lil amam li hadhihi hadha zero Samarqand, Buxoro, Toshkent, Termiz kabi shaharlar qadimdan islomiy ilmlarning markazi, yetuk ulamo va fuqaholarning beshigi bo'lib, dinimiz ta'limotining butun olamga tarqalishida muhim o'rin tutgan. Bu qadim zamindan yetishib chiqqan ulamolar dunyo kutubxonalarini ilm irfonga to'ldirib yuborganlar. Endilikda bunday xayrli ishlar kelgusidagi ulkan sa'y-harakatlarning muqaddimasi, debochasi bo'lishini, bu qadim yurt o'zining islom tarixida tutgan yuksak maqomini yana qayta egallashini Alloh subhanahu va taolodan yolvorib so'raymiz. Mavrun-Nahr o'lkasida yashayotgan barcha xalqlarga tinchlik, xotirjamlik, ravnaq va porloq istiqbol tilaymiz. So'zimiz xotimasida bu yurtdagi barcha birodarlarimizga ushbu muborak oyning har lahzasini g'animat bilib, uning ajru mukofotlaridan to'liq bahramand bo'lishini, davlatingiz rahbarligi ostida olib borilayotgan buyuk ishlarga kamarbasta bo'lib, bu borada peshqadamlar bo'lishini tavsiya qilaman. Ramazoni sharif barchamizga muborak bo'lsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.